Yani trigonometrik denklemlerini navbatdagi yechish usulini ko'rib chiqamiz. İkilengen burçak formülleri yordamida. Yerda biz quyidagi formüllerden foydalanamiz. Sinus 2 alfa teng 2 sinus alfa ko'paytir kosinus alfa kosinus 2 alfa teng kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Bunu ham o'z navbatida biz 2 kosinus kvadrat alfa minus 1 deb yozishimiz mumkin yoki 1 minus 2 sinus kvadrat alfa deb yozishimiz mumkin. Agar kosinus kvadratni 1 minus sinus kvadrat bilan almashtirsak, mana bu formula hosil bo'ladi. Agar sinus kvadratni 1 minus kosinus kvadrat bilan almashtirsak, mana bu formula hosil bo'ladi. Bundan tashqari tangens 2 alfa teng 2 tangens alfa taqsim 1 minus tangens kvadrat alfa. Mana bu formullar yordamida biz misollar yechamiz. Birinchi misol. Sinus 4x minus kosinus 2x. Sinus 4x. Bunu biz sinus 2 ko'paytiruv 2x deb yozishimiz mumkin. Qolsin yozmasak ham bo'ladi. Minus kosinus 2x. Teng 0. Mana bu formulada, birinchi formulada alfani o'rnida, mana alfani o'rnida, ya'ni 2 ko'paytiruv alfa, 2 ko'paytiruv 2x. Demak, alfaning o'rnida 2x kelyapti. Alfa. Mana bu yerda. Va bunga tegmaymiz. Mana bunga biz mana birinchi formulani qo'llaymiz. U holda 2 sinus 2x ko'paytiruv kosinus 2x minus kosinus 2x teng 0 teng nimani hosil qilamiz. Bunda har ikkalasida kosinus 2x bor. Buni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqarib 2 sinus 2x buni o'rnida minus 1 qoladi. Teng 0. Endi bu tenglama ikkita tenglamaga ajraydi. Kosinus 2x teng 0 birinchi tenglama. İkinci tenglama. Mana bu qavsning ichi 0 ga teng. 2 sinus 2x minus 1 teng 0. Birinchi tenglamani yechamiz. 2x teng qachon kosinus 0 ga teng bo'ladi? Y taqsim 2 qo'shuv k pida. X ni topish uchun 2 ga bo'lamiz. Pi taqsim 4 qo'shuv k pi taqsim 2. K butun sonlar to'plamimiz yetga tegishli. Shunday qilib kosinus 2x teng 0 tenglamani mana ildizlarini topdik. Endi bu tenglamani yechamiz. 1 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. 2 sinus 2x teng 1 2 ga bo'lamiz. Bu tenglamani yechamiz. Minus 1 darajasi n arc sinus 1 taqsim 2 qo'shuv n pi. Arc sinus 1 taqsim 2 pi taqsim 6 ga teng 2 ga bo'laveramiz. X teng minus 1 darajasi n ko'paytiruv pi taqsim 6 ni 2 ga bo'lsak pi taqsim 12 qo'shuv n pi taqsim 2 va nihoyat n tegishli butun sonlar to'plamimiz zga deb yozib qo'yamiz. Shunday qilib berilgan tenglamaning mana bu tenglamaning ildizlari mana bu formula bilan va mana bu formula bilan topilar ekan. Ikkinchi tenglamaga o'tamiz. Mana bu tenglamaga. Bu yerda mana sinus 2x, kosinus 2x kelyapti. Avvalgi darslarimizda biz bunday tenglamani ko'rgandik. Biz buni yordamchi burchak kiritish yordamida shunday tenglamalarni yechgan edik. Tenglamani har ikkala tomonini ildiz ostida 2 ning kvadrati qo'shib 3 ning kvadratiga bo'lib olgan edik. Endi bu safar bu tenglamani biz ikkilangan burchak formulalari yordamida yechamiz. Sinus 2x ning o'rniga ikkinchi tenglama sinus 2x ning o'rniga mana bu birinchi formuladan foydalanib 2 sinus x ko'paytirib kosinus x deb yozamiz. Minus 3 kosinus 2x ning o'rniga
Kosinus kvadrat x minus sinus kvadrat x deb yazamiz. Teng o'ng tomonda 3. 3 ni ham 3 ko'paytirib 1 deb yozishimiz mumkin. 1 ni ham kosinus kvadrat x qo'shib sinus kvadrat x deb yozamiz. Natijada mana bu teylamani hosil qildik. Endi qavslarni ochib, hamma hadlarni bir tomonga o'tkazamiz. Xo'p, bu yerda 4 sinus x kosinus x minus 3 kosinus kvadrat x plus 3 sinus kvadrat x. Bunu çap tamamen o'tkazsak minus 3 kosinus kvadrat x minus 3 sinus kvadrat x teng 0. Mana bu teylamani hosil qilamiz. Mana bu hadlar bir-birini yo'qotadi, 0 bo'lib ketadi. Mana bularni soddalashtirishimiz mumkin. 4 sinus x kosinus x minus 6 kosinus kvadrat x teng 0 teylamani hosil qilamiz. Va buni 2 kosinus x ni qarshisini tashqariga chiqaraylik. Bu yerda 2 sinus qavs ichida 2 sinus x minus 3 kosinus x qoladi. Teng 0. Endi bu teylama ikkita teylamaga ajraydi. Birinchisi bu teng 0 ga teng. Birinchi teylama 2 kosinus x teng 0. Mana bu o'zgarmas son. Buni masalan 2 ga bo'lib yuborishimiz mumkin. 2 ni yozmasak ham bo'laveradi. Yoki bu yerda 2 ga bo'lib yubordik deb hisoblasak ham bo'ladi. Kosinus x teng 0. Ikkinchi teylama qavsni ichida 0 ga teng. 2 sinus x minus 3 kosinus x teng 0. Mana bu teylamani ko'ramiz. Birinchi teylamani ildizi x teng pi taqsim 2 qo'shuv k pi. K butun sonlar to'plami zga tegishli. Endi ikkinchi teylamani yechamiz. Buning uchun teylamani biz kosinus x ga bo'lamiz. 0 ga teng emas deb olib. Xo'p, 0 ga teng bo'lsa nima bo'ladi? Kosinus x teng 0. Teylamaning ildizlari, mana bu teylamaning ildizlari bo'ladimi? Bu teylamaning ildizlari buni qanoatlantiradimi? Buni ko'ramiz. Agar kosinus x 0 ga teng bo'lsa, bu 0 ga teng bo'ladi, lekin sinus x 0 ga teng bo'la olmaydi. Sinus x 0 ga teng emas. Demak, mana buni bu kosinus x 0 ga teng bo'lsa, bu teylamani qanoatlantirmaydi. Bu yerda tenglik bajarilmaydi. Chunki sinus 0 ga teng bo'lmaydi, agar kosinus 0 ga teng bo'lsa. Ha shunday qilib kosinus 0 ga teng emas. Ikkala tomonni kosinus x ga bo'lib, yana 2 tangens x minus 3 teng 0 teylamani hosil qilamiz. 3 ni o'ng tomonga o'tkazamiz va 2 ga bo'lib yuboramiz. Natijada tangens x teng 3 taqsim 2 teylamani hosil qilamiz. Undan x teng arc tangens 3 taqsim 2 qo'shuv k pi. Bunda k butun sonlar to'plami zga tegishli. Mana bu formulani hosil qilamiz. Shunday qilib berilgan teylamaning ildizlari mana bu va mana bu formulalar bilan topilar ekan.